Hammaga salom do'stlarim, PUBG Mobile yangi videosiga xush kelibsizlar. Bugun o'yinga ko'pchilik kutgan sariq mumiya qaytibdi. Hozir sariq mumiya ruletkasini sizlar bilan birgalikda open case qilamiz. Akkauntimga 12000 USDcha donat qildim. Anamcha yetib qolsa kerak, omadliroq bo'lsa, vaqtliroq olib boshqa yashiklarni ham ochib olishimiz mumkin. Xo'p, ruletkaning ichi ikkiga bo'lingan. Xo'p, sariq mumiya bu tarafda ekan. Sariq mumiya bilan ikkita orqa fon bor lobbyda. Kurnalı ham kursiya bo'ladi. Xo'p, buni qaysir sezonda ishlatgan edi, adashmasam. Bunisi qanaqa ekan? Vo, bunisi 2050-yil, 2100-yil kinolar bo'ladi-ku. Shunaqa kelajak kinosiga o'xshagan tema ekan. Xo'p. Keyin sariq mumiya bu. Qaranglar, sariq mumiya baribir. Men bilmadim, oqdan ko'ra menga ko'proq yoqadi. Bu ham bir paytlarni legenda, legendarni kostyumi edi. İndi bilmeyim ama hamma çıkarken ki anakı kastüm buladı. Xo'p. Bunaqa Halloween bor. Bunu hazır hem işletip biz bana önce yokmadı bu. Cumadım bu yam Halloween mi? İşte bir xil mi? Ha, bu da Bremen ne ki? Bu da bu. Yo, bu taraf. Bu tarafta bize kızı yok ki. Lekin o çıkıyor ama belki bu tarafta kubra manetke yakışımız mümkün. Eğer mumiye çıkmasa bana bitti. Ming de manetke gem sotvası bularak. Kuramız bu. Eğer 150 USD aylantırıp mana shu yerdan ko'proq magnetga olsa, shu tarafda aylantiramiz yoki bu tarafda aylantiramiz. Sariq mumiya endi ko'ramiz omadga bog'liq chiqishi. Xo'p, bo'lmasa do'stlar, men open case'da boshlayman. Mana shu videoga bitta like bosib, kanalga hali ham obuna bo'lgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish isaringdan chiqmasin. 200k bo'lishimizga juda ham oz qoldi. Sizlarning poddashkalaringizdan 200k ham bo'lamiz. Xo'p, bo'lmasa qani, birinchi 5 talimiz. Ruletka 10 tali emas ekan, 5 tali ekan. Xo'p. Repas yaşık, şu da manet görüştü. Hop, ne bu deyindi? Ha, bitti biz flat ne yöntürse bularken. Birincisi ki mumi uçuşu ya. Vahşi bu mabularda yok, kıyınlik ya. Kıyın, kıyın. Kupon çüştü mayla, kupon kire bize ya. Mumiye, min de manet giyken. Aşk kımmatlik ya. Anca kımmat, bilmadım bunu. Min de manet giyken yığılamaz mı büyüsü ya? Hozir o'ylantirib qo'ydi lekin. Bitta qani yana bitta 5 tali. Bu mana shunaqa monetkalardan ko'proq tushaversin. Mumiya tushsa ham bo'ldi bizaga monetkani ham. O! Bitta lobbyga tushdi orqa fon. Menga yo'q qani. O, buni qo'yib qo'yamiz bo'lar bu. Menga eng yo'q qani tushganini qaranglar, omadimiz bor. Qaranglar. Mana shu borida bu eskisi edi, mana bu yangisi mifik ekan bo'ldi, mana shunday tursin. Böyle akşat buldu. Moşina, bana personaj. Acırada dururken bana bana şu en köp yok oldu. Kogarların içi kısağımız. Düşmeseyim hiç hafı bulmayayım. O, bu mesela kanı. Bitti biz platinike silah uçun mumiyanı bir adamı. Yok bir mesela. Yakşı manım içi omatlı gidiyoruz. Bana utkız varamız var mumiyanı. Bir mesela. Ya, mumiya bitta 5 plat nega aytgancha? 5 talada mumiya tushish ehtimoli yo'q. Tushib qolsa, normalni, normalni. Kupon kerak, monetka kerak bizaga. O, bu tarafda ham aylantirib ko'rsam ekan 150 ga. Nima deysizlar, bitta aylantirib ko'raylik qani, nima bo'lar ekan, qiziqishga. Hop. Monetka lekin eng ko'p 3 ta ekan bu tarafda. İkinci tarafta 5 taydı. Yok, lakin manetke bolla yaxşı birer eken. Bu rüzü 50-100 yüge. Ama manetke birmadı. Şimdi bitti 5 plat netse. Şurada. Yine manetke birdim, hayli. O, bu masa bu tarafı yine kayıttığımız. Hani indi biz hani kıynamazdan, Yusuf'un hammasını işletmezdan. Umayan tizroq bir. Çünkü yana boşqa çıkaradigan narsalarimiz bor. Ana shu joyda ekan. Cho'zilib ketgan ekan, mayli. To'xtanglar bo'lar, bo'lmasa propustit qilib, ana shu videoga like bosganlar uchun ochaman. Hop. Va mumiya mas monetka ekan. Yana bitta propustit. Hop, yaxshi lekin bo'lar, monetka yaxshi beribdi. 74 ta bo'ldi. Kimsaga 1000 ta kerak, hali yo'q. Ana ancha muncha kerak ekan. Hop. Propustit nimagadir
Anetki kamerağı bir edigende tüyüldü menge. Hop. İndi üstte buldu. Ya manimce yüzü yitip olsa kiri. Yüzü yitip oladı öyle mi? Balkim bizdeki çüş gönderse yine bir metre çüşü manetki gem aylanışı mümkün. Hop. Servis bulat ne? Komentar göz kuyla bo'ldi. Mana shu rulitgan kim ochgan bo'lsa, necha yuzga tushdi. Yoki hamma manetkaga sotib oldimi? Yo bo'lmasa, bir pulga ham chiqardinglar. Hop, 120 bitta bo'ldi. Bitta bisplatniga davay sariq mumiyani ber. Sariq mumiya. Yana manetka. Yana 5 tali. Yusik yetib boryapti, sariq mumiya hali Ara ham yo'q. Oq mumiya bundan ancha oson tushirdi. Sariq mumiya lekin. Shu qiyinga o'xshatdi. Yana bitta olaymiz. Bunda ber endi ko'p chiqqanlatvardi endi o'zi. Kurmi yusila ishlatdim. 200 ta bu mant hal manetga bo'la bilmadim. Yusi yetmekinga o'xshaydi. Bisplatniy, davay sariq mumiya. Ay, tushmaydi-da. Shularni kim bo'ladi, mana deysizlar. State. Bisplatniy. Xuddi o'n yusiga aylantirayotgandek bo'lib qopti, mana shu joyi. 154 ta bo'ldi manetka. Xo'p, menimcha bittali o'tsak ham yutqizmaymiz. Nimaga aytsanglar, o'zi 5 tasi 300 yusik ekan. Shuna qilib ochib ko'raman. Xo'p, 5 ta manetka. Bitta yashik. Yana bitta yashik. Yashik umuman kerak emas. Baribir hech narsa bermaydi. Va yana manetka. Yaxshi, manetkalar normal tushdi. Vay, mumiyani qachon beradimi? Tushunmadim. Yusini o'zi yarimini ishlatib bo'ldi. Mumiyani ber. Chuma mumiyani qachon bermoqchi bu? Bisplatni o'tkazib yuboraman. Tushmadi. O'tkazib yuboramiz. Davay mumiyani ber endi. Yana manetga tushdi. Hop, yana bitta. Lekin bo'ldi, boshqa qimmat qilibdi. 1000 ta manetkani biz ham bunaqada ertalabgacha ham yig'almaymiz, o. Davay, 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 cho'zilib ketdi. Voy. Bilaman, bu tarafga ham bitta o'tib kelay. Faqat bitta narsa aylantiravermay. O mana bu tarafdan ham 150 yusiga yo'mo manetka bermayapti-yo. Mana shu tarafni aylantirsammi-kani? O'tkazib yuboraman. Bitta tushdi. Qaranglar. Bu tarafdan 5 ta beryapti 150 yusiga taxminan. Xo'p, men bu tarafga o'taman, qani. O'tkazib yuboramiz. O bu tarafdan 11 ta berdi. Yo, bu taraf foydaliroq ekan i mumiya ham shu ehtimoli bu tarafda. Bu mana yana bitta keldi 5 ta. Davom etamiz. O'tkazib yuboramiz. Vo, zo'r, zo'r, zo'r. Manetga zo'r berdi. Qani endi mumiya ham tushib qolsa orqasidan. Qani? Yana 5 ta manetga. Xo'p. 276 ta bo'pti. Bizga 1000 ta kerak, 1000 ta ham. O'tkazib yuboraman. 10 ta beribdi. 10 tana kam bermayapti. Har 300 ta ochganimda. Qiyin, 1000 ta bo'lish qiyin. Qizamiz. Va bitta bepulga mumiya. Orzuga ayb yo'q. Qiz varaman. Tushda berdi. Mana shu kuponlar umuman kerak yo'q. Hech narsa bermayotgan kuponlar. Vay, mumiyani qachon beradi? Men tushunmadim.
Anetken 1000 ta qilib, keyin olamiz umuman demak, chiqmayapti. Vo 50 ta keldi, zo'r zo'r. Normalni, mana shunaqa tushib turish kerak ekan. 50 ta monetga keldi. Menimcha mumiya ham kelib qoladi hozir. Mumiya ham bo'lsa menimcha kelib qoladi. Normal, mana shunaqa 50 tadan berib tursa, hech bo'lmasa. Bo'lmasa biz ertalabgacha ham buni 1000 qila olmaymiz. Mana o'tkazib yuboraman. Hop. Monetga tushdi. Bol monetga. Keyin bo'ldi. O, yana bitta 50 ta, zo'r. Zo'r, zo'r, zo'r. Oxir kelganda yaxshi tushibdi. Qani yana mana shunda tushib tursa. Mumiyani ber endi. Tushib qoladi bo'ldi. Menimcha mumiya tushib qoladi. Chunki orqa-orqa narsa chiqyapti. O'tkazib yuboraman. Davay, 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 mumiya, mumiya. Yusi yetib keldi uje. Yusi tugab qoldi. Qiz boraman. Qiz boramiz yana. Hop. Ya'ni 7 ta yo'q 8 ta aylantirsak bo'ladi. Uje Yusi oxirlab qoldi. Mumiya bir ikkita tari yo'q. Menimcha bo'lsa sariq mumiyani redkeli yo'qolmaydi mana ko'ryapsizlar qancha qimmatga tushibdi hamma ham endi tushira olmasa kerak lekin omadga ham bog'liq men boya ertalab ko'rdim 1.5 ming yusiga ham tushibdi hammasi omadga bog'liq oq mumiya ham shunaqa bo'lganda mana o'zimga 8 ming yusiga tushmadi boshida keyinchalik 1800 yusiga ham oq mumiya ham vampir kostyum tushgan o bitta besplatniga tushadi mumiya Vay mumiyani beri. Çözülüp gitti. Vabşi çözülüp gitti. Karar. İndi 500 de yığılıptı manetke. Su orga. Yani şunca yüzey taşış kirledi kendim. Oxirgi yüzeyle. Oxirgi yüzeyle. Propusit yok bu yok ama. Hop. Yana 2 marta yetar ekan. Hop. Yana 1 marta. Oxirgi yusilar desak ham uladi. Tushmadi qani bitta bisplatni. Vay, tushmayapti-ku. Bu tarafga o'tamiz bo'lmasa. Tak. Yo'q, kerak yo'qmi kam taraf. Mana etga uch mayli bir tarafda bitta uch bor-ey. O zo'r zo'r yaxshi monetga berdi. Hop, 100 ta, 100 ta, 100 100 ta qoldi. Och boramiz. Yo bo'ldi. 100 yimiz yetmadi. Uncha omadimiz kelmadi bo'ldi. Mumiya vaqtli tushganda mana monetkaga boshqa narsa sotib olsak bo'lardi. Mumiya tushini kutdim, lekin menimcha monetkani 1000 qilib oladiganga o'xshayman. Xo'p do'stlar, bugungi videoni ham oxiriga keldik. Sariq mumiya bilan hali ishimiz tugagani yo'q. Hali akkauntga yusik tashlayman. Streamda yoki videoda ochib yuboramiz. Sariq mumiya hozircha 450 tacha monetga yig'sam sariq mumiyani olsak bo'ladi. Video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish istaringdan chiqmasin. Sariq mumiya open case qilganlar bo'lsa, qancha yusiga chiqqanini kommentariyaga yozib qo'yinglar. Mandaqa omadsiz bo'ldimi yoki sizlarning omadlaring keldimi? Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.